Bu yilgi Ramazon koronavirus xavfi ostida o'tmoqda. Ayrim olimlarga ko'ra, uzoq vaqt yeb ichmaslik insonda immunitetni zaiflashtiradi. Iftorda uglevod va proteinlar, C vitamini va yog'larni yig'ib olish muhim. Roza tutish tanamizga qanday ta'sir qilishi mumkin? 2017-yilda Frontiers in Immunology degan jurnalda chop qilingan Ramazonda roza tutishning effekti bo'yicha sistematik review deydi. O'sha Turkiya, Izrail, Germaniya, Amerika Qo'shma Shtatlarining olimlari birgalikda bir xulosaga kelganki, bu xulosasi 451 ta ilmiy ishni o'shalar sistematik ravishda ko'rib chiqib, xulosa qilgan. O'shalarning xulosasi bo'yicha birinchi xulosasi shu bizga bizning savolimizga birinchi savolimizga javob oladiki, o'sha ularning xulosasida aytishi bo'yicha roza odamning immun sistemasiga juda yumshoq ta'sir qiladi degan. Bu ta'sir qilish juda o'tkinchi degan, chunki roza tugagandan keyin o'sha immun sistemasidagi o'zgarish avvalgi rozadan oldingi holatiga tezda qaytadi degan. Biroq aksar davlatlar karantinda, odamlarning moddiy ahvoli ham qiyinlashgan. Shunday sharoitda roza tutish koronavirus yuqish ehtimolini qanchalik kuchaytirishi mumkin? Endi koronavirusga ta'sirchi deydigan bo'ladigan bo'lsak, roza tutishni koronavirusga ta'sir to'g'risida hech qanaqa ilmiy ishlar olib borilmagan shungacha. Yaqinda Jahon sog'liq saqlash vazirligi koronavirus va Ramazonda roza tutish bo'yicha o'zining ko'rsatmalarini chiqardi. Ko'rsatmalari bo'yicha o'sha Jahon sog'liq tashkilotining ko'rsatmasi bo'yicha roza tutish o'sha COVID-19 kasalligini riskini oshiradi degan hech qanaqangi adabiyotlarda qayd qilinmagan. O'shaning uchun u to'g'risida hech qanaqangi to'g'ridan to'g'ri javob berib bo'lmaydi. Ochlik ta'siri hayvonlarda sinalgan. Sichqonlar tajriba qilinganda ularning tanasidagi o'lgan hujayralar o'rnini yangilari egallashi tezlashgan. Lekin bu jarayon insonlarda qanday kechadi, hali ma'lum emas. Shu bois aniq bir ilmiy xulosalar yo'q.